islom dini tarixi makkalik zadagon arqam roziyallohu ning uyi bilan chambarchas bog'liq zero bu dargoh muayyan davrda rasululloh sallallohu alayhi va sallam uchun qarorgoh darsxona qabulxona vazifasini o'tagan bundan tashqari dinimiz tarixida o'chmas iz qoldirgan shaxslar ushbu xonadonda kalimai shahodatni aytib musulmon bo'lganlar shulardan biri suhayb ibn sinondir u arqamnikida yosir ibn ammor bilan bir vaqtda islomga kirgan suhayb abdulloh ibn Jadonning ozod qilingan quli bo'lib tabiiyki makkada qarindoshi yo'q edi shu sababli uning musulmon bo'lganligini eshitgan mushriklar suhaybni tez tez ko'z ko'rib quloq eshitmagan azoblar bilan siylashardi masalan temirdan ko'ylak kiydirib quyosh tig'ida qoldirishar so'ng ustiga yuk ortib dodini berardi suhaybchi bu daraja tazyiqlarga bardosh berardi boshiga tushgan kulfatlar uning iymoniga quvvat qo'shar sabotini oshirardi bir so'z bilan aytganimda mushriklarning sayi harakatlari bekor ketardi suhayb tadbirkor udaburon shaxs edi aqlu zakovatini ishga solib ancha muncha boylik to'pladi madinaga hijrat arafasida mol dunyosini yig'ishtiradi va yo'lga tushadi uning yo'lini makka mushriklari to'sdi makkaga kelganingda hemiring yo'q edi shu yerga kelib boyiding endi ham o'zing ketib ham boyligingni olib ketishga yo'l qo'ymaymiz yonimdagi va makkadagi barcha boyliklarimni sizga qoldirsam yo'limni to'smaysizlarmi deb so'radi suhayb mushriklardan tasdiq javobini olgach ularning talabini qondirib yo'lida pulsiz davom etdi suhayb uchun rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbat sadoqat bu dunyodagi barcha narsadan ustunroq edi va buni amalda isbotladi madinaga ming mashaqqat bilan yetib keldi rasululloh sallallohu alayhi va sallam hazrat umar va hazrat abu bakr roziyallohu anhu bilan birgalikda kulsum ibn hadmning uyida mehmonda edi suhayb nihoyatda charchagan ochiqqan buning ustiga bir ko'zi og'riyotgan edi u rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'tirgan joyga kirib so'rashdi va dasturxondagi xurmodan yeya boshladi hazrat umar rasululloh sallallohu alayhi va sallamga: ko'zi og'riyaptiyu xurmo yeyishini qarang dedi rasululloh sallallohu alayhi vasallam suhaybga yuzlandi ko'zing og'riyapti sen esa xurmo yeyapsan yo rasululloh sallalohu alayhi vasallam ko'zlarimning biri sog' o'shaning haqqini yeyapman deya javob berdi suhayb uning javobidan barchaning yuziga tabassum yugurdi suhayb madinaga kelayotib molini oldirib qo'yganligini so'zlab berdi uni eshitib payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam xitob qildilar suhayb erishdi suhayb erishdi abu yahyo erishdi savdo foydali bo'ldi savdo foydali bo'ldi keyin suhayb haqida tushgan oyatni o'qib berdi odamlar orasida allohning roziligini istab jonini beradigani ham bor baqara surasi 207 oyat bir kuni hazrat umar unga savol berdilar suhayb nega o'g'lingni ismi hamza bo'lsa ham abu yahyo deyishadi o'zing rumdan bo'lsang ham arabman deysan ko'p mablag' sarflaysan suhayb jilmaydi abu yahyo kunyasini shaxsan rasululloh sollallohu alayhi vasallam berganlar asli namir qabilasidanman lekin bizni rumliklar asr olishgan ko'p pul sarflashimga kelsak bu ham to'g'ri ammo men faqat alloh yo'lida sarflayman hazrat umar suhaybni juda ham yaxshi ko'rardi umar ibn hattobni yaralashgach navbatdagi rahbar saylangunga qadar o'ziga o'rinbosar qilib tayinladi va janozalarni o'qishni unga vasiyat qildi sabr bardoshda tengi yo'q qo'li ochiq va kuchli farosat sohibi bo'lgan suhayb ibn sinon rumiy milodiy olti yuz sakson beshinchi yilda yetmish yoshida madinai munavvarada vafot etadi va baqiy qabristoniga dafn etiladi